Zulhijjaning 10 kunligini qanday kutib olishimiz kerak? Albatta pok qalb bilan. 10 kunlikdan qanday foyda olamiz? Albatta qalblar Allohga yuzlangan bo'lsa foyda olamiz. Qalblarning Allohga yuzlanishi nima bilan bo'ladi? Albatta chinakam tavba bilan bo'ladi. Darhaqiqat, hozirdan poklanishni boshlash lozim. Qalb va nafsni poklash, gunoh va ma'siyatlarni tark qilib, ulardan butunlay yuz o'girish, afsus nadomat chekib, ularga aslo qaytmaslikka ahd qilish, mazlumning haqqini qaytarish va xolis Alloh uchun tavba qilish lozim. Ey mu'minlar, Allohga xolis tavba qilinglar. Shoyatki, Parvardigoringiz sizlarni yomonlik gunohlaringizni o'chirib, ostidan daryolar oqib turadigan jannatlarga kiritur. Tahrim surasi 8. oyat. 10 kunlikka tayyorgarlik qanday bo'lishi kerak? Albatta Allohga yuzlanish bilan bo'ladi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, mening o'z jonlariga turli gunoh ma'siyatlar qilish bilan jinoyat qilgan bandalarimga ayting. Allohning rahmatidan noumid bo'lmangiz. Zumara surasi 53. oyat. Biz barcha xatokorlarga, barcha isrofchilarga, barcha gunohkorlarga, Allohning rahmatidan uzoq bo'lgan va Alloh g'azab qiladigan ishlarga chaqiruvchi barcha kishilarga ushbu eslatma bilan murojaat qilamiz.